rossiyada davlat dumasining deputati muhojirlarga chip taqishni taklif qildi deputat bu tashabbusga qarshi tanqidiy fikr bildirganlarga tashqarida yigirma birinchi asr chip bu qo'ldagi elektron ma'lumot u yerda barcha ma'lumotlar saqlanadi kim keldi kimni ishga chaqirishdi qon guruhi kasalliklari va boshqa ma'lumotlar qayd etiladi hozir muhojirlar yonlarida bir qancha hujjatlarni olib yurishlari zarur hujjatlarni yo'qotib qo'ysa maxsus xizmatlarga borishga majbur bo'lishadi mening fikrimcha bu muhojirlikning nazorat qilishga ham migrantlarning o'ziga ham yaxshi bo'ladi deb javob bergan rossiyadagi xalq vakillari ivanovning g'oyasini turli echa qabul qilishdi vitaliy milonov chipga qarshi ammo muhojirlarga nazoratni kuchaytirishning boshqa yo'lini topish kerak degan fikrda mening mushugimda itimda chip bor ammo odamlarga chip qo'ymaslik kerak odamlarni hozir o'lkaga kiritayotganday kiritmaslik lozim cheklov darkor yaqinda qul sotuvchilar kabi muhr bosamiz ammo chip qo'ymaymiz yana bir deputat vicheslav vegner ivanovning taklifini mazax qildi bugun davlat dumasidagi hamkasbim bizga ishga kelgan muhojirlarga chip qo'yishni taklif etganini o'qidim nima uchun faqat migrantlarga kelinglar unda hammaga chip qo'ya boshlaylik mening ayolim meni qayerga borayotganimni bilib tursin degan vegner ivanov o'z tashabbusini muhokama qilish uchun bir qator tashkilotlarga xat yuborganini aytgan moskvadagi muhojirlarning kasaba uyushmasi boshlig'i rinat karimov uning maktubini olgan biz xatni oldik yaqinda javob qaytaramiz g'oya samarali emas inson bu dunyoda ozod tug'iladi ammo hukumat unga turli qog'ozlarni taqa boshlaydi kishilarga chip taqish insoniylikka ke to'g'ri kelmaydi huquq himoyachisi valentina chupik muhojirlik hujjatlarini elektronlashtirish g'oyasini davlat dumasi migrantlarni masxara qilish uchun qo'llamoqda degan fikrni bildirdi yekaterinburgdagi huquq himoyachisi vicheslav bashkov ivanovning facebookdagi sahifasiga rossiya hududida xorijliklarning huquqlari rossiyaliklarning huquqlaridan hech ham farq qilmaydi bu bosh qonun degan fikrni yozgan bu orada едиnая rossiya fraksiyasi mehnat muhojirlariga chip taqish taklifi fraksiya yig'inida qaralsa uni ma'qullamasligini bildirdi fraksiya dastlab muhojirlarning hujjatlarini elektronlashtirish zarur ekanini aytgan rossiyada muhojirlarni nazorat qiluvchi elektron ma'lumotlarni taqish tashabbusi bundan 5 yil avval jamoat palatasida ham ko'tarilgan edi aziz muxlis siz ham muhojirlarga chip taqish tashabbusini qanday qabul qilasiz fikrlaringizni kommentariyada qoldiring